Siz testosteronni aptekalardan izlamang. Testosteron bosim. Let's go. Welcome to the main event. Applying pressure, but I promise I ain't making that. Halollik foydadan ustun degan bizning shiorimiz bor. Bosim bobo choyxonasida mana buqani ko'ryapsizlarmi? Bo'yimdan katta buqa. Agar shuni go'shtini kilogrammini topsangiz, sizga Bosim bobo baliqdan 10 kishilik davra Bosim bobo choyxonasidan. O salkam $300 bo'ladi. Shuni kommentariyaga "tavakkal" yozingda, do'stlaringiz bilan mehmon bo'lib keting. Avval подписка bo'lgan bo'lishingiz shart. Ketishini qarang, ey. Buni go'shtdan somsani yegandan keyin yana yegingiz keladida. Har kuni mana shunday buqalardan to'rtta, beshta so'yiladi. Siz bu buqani go'shtidan somsani yegandan keyin mana shuni sakratib yuborasiz, aka. Siz mehr somsani yeganingizdan keyin любой odamni shunday burnidan ip o'tkazib tortasizda. Shuning uchun somsa yeyishingiz kerak. Shuncha ma'lumotdan keyin ham подписка bosmay o'tiribsiz. Hoziroq bosib qo'ying, jigar. Bu videoni do'stlarga yuborib qo'yib, do'stlarni shuni yig'ib keladigan payt keldi mana.